Ta ki yomonlik qilar ekansan, undan qo'rq. Chunki u bekorga adolat qilichini ko'targani yo'q. U Xudoning sodiq quli, qasos oluvchi, yovuzlikni jazolovchi. Men do'stim, politsiyachi Rajanat Didenini tez-tez yodlab turardim. Men muqaddas kitobdan iqtibos keltirayotganimda, u o'ziga tashlangan 3 ta jinoyatchining 2-tasini jazoladi. Ammo o'zi ham halok bo'ldi. Endi do'stim oramizda yo'q. Osiy bandalarni haq yo'lga chorlayotgan paytim u o'z oilasi, do'stlari va shu shahar ahlini himoya qila turib jon berdi. O Xudoning sodiq quli edi. Qotillarning 3-chisi qochishga ulgurdi. Ammo qasos kuni albatta keladi. Shu yerda mamnuniyat bilan aytmoqchiman, birinchidan Rajanat ajoyib ayolni uchratdi. Xuddi o'zi kabi qat'iy, aqlli va kuchli ayolni. Shuningdek, uning o'g'li haqida ham aytmoqchiman. Andre. Unda ham xuddi otasi kabi bemisil jasurlikni, qat'iyatni ko'ryapman. Senga hozir bunday tuyulmasligi mumkin, ammo unutma Andre, shu 13 yil mobaynida otangdan boshqalar umri davomida ololmaydigan narsalarni o'rganding. U senga mustaqil bo'lishni, nima yomon, nima yaxshi ekanini ajrata olishni o'rgatdi. Bu shafqatsiz dunyoda adolatli bo'lishni o'rgatdi. 19 yildan so'ng. Ichki tekshiruv uchun vaqt ajratganingizdan minnatdorman. Tanlash imkonim yo'q edi. Ammo politsiyachilik o'z tanlovingiz edi. Bu meni tanlovim emas. Unda nima? Bu qondan. Nima uchun yig'ilganimizni tushuntirish kerak emas? Yo'q, kerak. Bu protokol. Stvolimdan otilgan har bir o'q uchun tushuntirish berishga tayyorman. O'tgan 9 yil mobaynida 8 kishini otgansiz. Bilmadim, balki ko'proq bo'lishi ham mumkin. Detektiv ulardan 3-tasi halok bo'lgan. Endi 4-ta bo'ldi. Tirik qolganlardan biri yaqinda jon berdi. Qilgan ishlaringizdan afsus chekasizmi? Allaqachon ruhshunos qabulida bo'lganman. Bu javob emas. Yo'q, qilgan ishimdan afsuslanmayman. Aytingchi, qurbonlaringiz tushingizga kirmaydimi? Adolat qurbonlarni talab qiladi. Adolat so'zi qilmishingizni oqlolmaydi. O'ylashimcha esa aynan shunday. Nishonim, qasamyodim bunga dalil. Qoningiz ham? Fuqarolar urushi paytida ba'zi askarlar faqat mushketlarni o'qlab turishgan. Biror marta ham o'q uzishmagan. Miltiqqa 5-6 ta o'q joylash bilan kifoyalanishgan. Vietnamda esa faqat 30%gina askar jangda dushmanga o'q otgan. Boshqacha aytganda 10 ta askardan faqat 3-tasi jangda qolgan xolos. Urushlar xronikasini yaxshi bilar ekansiz. Nima deb o'ylaysiz, qolgan 7 ta askar nima qilgan? Salom Andre. Ahvoli qanday? Charchadi. Ammo hozirgina dorilarni berdim. Rahmat. O'ylashimcha uyinga ketaversang bo'ladi. Mayli, kerak bo'lsam chaqirarsan. Nima ko'ryapsiz, oyi? Nimadir bo'ldimi? Yo'q, oyi. Ishxonada ushlanib qoldim. Oyog'inga tushov bo'ldim, bolam. Bu yerda ko'p qolib ketdim.
Yonimda bo'lsangiz kifoya. Meni uyga olib borasanmi? Uyimiz shu yer, oya. Meni bu yerda qoldirma. Oyijon. Xavotir olmang. Siz o'z uyingizdasiz. Yodimdan chiqibdi. Dorilarimni ichishim kerak edi. Yo'q, yo'q, dorilarni ichdingiz. Hozirgina. Xorg'in ko'rinasan. Juda ko'p ishlayapsan. Nimasini aytasiz? Ammo ishim shunaqa. Buni bilaman. Iblis bilan yuzma-yuz kelasan. Shunday oyi. Shunday. Barchasi sen aytganday. Seni niqobing ham sassiqmi? Ha, xuddi seni jonalaringdek. Boshladik. Kimsan, yaramaslar. Sendagi kokain uchun keldik. Ahmoqlar, ikkingizni ham kuningiz bitdi. Qo'y, Tom. Kokain qayerda? Uzatishda, pastki xonada. Kalit kerakmi? Bor yo'q ikki kishimisiz? Hozir ular yetib kelishadi. Qani? Yurchi. Move.
Yar. Bu yerde 30 kilo emez. 300 kilo. Kimdir kattı kardeşte? Baskıl yerge yat. Ey kula. Doktorsa aralaşma gel. Jek Botko. Qoyil. Yok, ketamiz. Faqat quruq qo'l bilan emas. Ketaylik. Ko'targancha olamiz. Qo'riqlab tur. Bu yaxshi fikr emas. Qo'rq ketishmi? Qo'shilaman. Qabul. Bu yerda o'g'rilik sodir bo'lganga o'xshaydi. Tekshiruvni boshlang. Biz kiryapmiz. Hushyor bo'l. Bizga o'q uzishyapti. O'q, yordam kerak. Yordam jo'natinglar. To'xtasang-chi yaramas. Hoy! Qoch. Bizga qurbonlar kerak emas. O'ldirish kerak emas-da. Hali yana kelishadi. Yaramaz. Qana qilib tur. Mashinani yo'ldan ol. Javob bering. Javob bering, nima bo'lyapti, qabul? Nima bo'lyapti? Jinoyatchilar qurollangan va o'ta xavfli. Eshityapsizmi, qabul? Kimdir meni eshityaptimi?
odamga o'xshab hayda. Svetoforlarda to'xta. Jin ursin, nimalar qilyapsan? Jim o'tir. Sakkizta politsiyachi o'ldirilgan. Kapitan Makena, kapitan Makena. Mayli yigitlar, mayli. Isquar Davis, bu hudud kapitan Makena bo'limiga qarashli. Halok bo'lganlar ham uning xodimlari. Sizni tushundim. Tushundim, qabul. Jinoyatchilar hududdan chiqib ketishyapti. Ularni qo'lga olish kerak. Kapitan Makena. Mayli yigitlar. Xabar berishlaricha bu hudud sizga tegishli ekan. Halok bo'lganlar ham sizning xodimlaringiz. Afsusdaman. Rahmat. Adashmasam, Andre. Shunday janob. Siz haqingizda faqat yaxshi gaplar eshitganman. Rahmat, janob. Yigitlar, turinglar. Jinoyat joyini bo'shating. Qani, turinglar. Ishlash kerak. Kelli, o'zingni qo'lga ol. Aytishlaricha, bugun ichki xizmatda bo'libsan. Ertaga xalaqit bermaydimi, mabodo? Arzirli sabab bo'lsa yo'q. Mana senga sabab, tushunyapsanmi? Qara yigitlar, sizlar bo'shsizlar. Yetti xodimim o'lik xonada yotibdi. Allaqanday to'qnashuvni deb. Yigitlar esa, kapitan, u tushundi deb o'ylayman. Shuning siz ham ahvolimiz rasvo, tushundi, xuddi boshqa politsiyachilardek. Halok bo'lganlar kimlar edi? Tirik qolganlardan faqatgina Jennifer Montgomery. Tez yordam olib ketdi, ammo umid yo'q. Mosley Williams, Johnny Camp, Squire Lingus va ko'chada Daniel Williams, Marcus Fernandez. Kim? Marcus Fernandez. Marcusni tanirdim. Akademiyada birga o'qigan edik. Yana mashinada Robin Taser va Pep Degram. Aniqroq aytganda, to'rtta ayol tul qoldi. Qo'shimchasiga bo'lajak kelin ersiz. Oltita bola yetim. Ulardan uchtasi hali go'dak. Sunda sodir bo'lgan ahmoqona to'qnashuvni deb ularni hayotiga nuqta qo'yildi. Buni qanaqaligini o'zing bilasan.
bunaqa hayotni istamasdim. Tupurdim har xil media shoular va shov-shuvlarga. Bunaqa hayot yana qancha davom etadi? 20 yilmi? Balki 30 yildir. Iltimos sendan, iltimos, bunday bo'lishiga yo'l qo'yma. Senda yolg'iz shuni. So'rayman. Sizni tushunaman. Ular nega bu yerga kelishdi? Yigitlar o'g'rilikni oldini olishga urinishgan. Bu yerdagi kokain qancha edi? O'g'rilikgacha 300 kilo atrofida. Qanchasini olib ketishgan? 50 kilo chamasi. 49 kilo yo 800 gram. Keyingi 25 yil ichida birinchi bor. Top-toza, 90%dan ziyodroq. Bu yerda 2 millionlik og'u bor, bu ko'tara bahosi. Detektiv Andre Davis, bu esa detektiv Frank Bjors, maxsus bo'limdan. Bu yerda nima qilyapti? Qidiruv qancha davom etishi noma'lum, shuning uchun arxivga murojaat qilishga to'g'ri keladi. Siyosat yaxshi narsa, ammo ularni yaqin 4 soat ichida tuta olmasam, barchasi tamom. Bo'lmag'ir siyosatni menga qo'yib ber. U esa o'z ishini yaxshi biladi. Hamkorlik qilamizmi yoki tortishib o'tiraveramizmi? Ahvoling yaxshimi? Aslida ehtiyot bo'lishing kerak edi. Bo'lmasam-chi, 10 martalab. Re, juda ko'p politsiyachini otib tashlading. Axir bir o'zim otmadim-ku. Xo'sh, endi nima qilamiz? Ular bizni topishadi. Juda oddiy. Bularni topshiramiz, keyin g'oyib bo'lamiz. Oddiy emas, bu re. Politsiyachilarni o'ldirding. Tonggacha ularda ismimiz bo'ladi. Hoziroq qochish kerak. Nafas rostlashga ham fursat yo'q. Ming la'nat. Shu yerda ishlaganmi? Ha, sudlanmagan oddiy fuqaro. Tom Chimer. Tomni bir necha odimdan otishgan. Tanasi hali sovib ulgurmagan. Pichoq yonginasida, demak qarshilik qilishga uringan. Bu yerda ogohlantiruvchi o'q uzilgan. Ovoz pasaytirgich o'rnatilgan avtomatik quroldan. O'ylashimcha ikki kishi o'q uzgan. Buni qayerdan bilding? Bittasi politsiyachilarga o'q uzgan. Ikkinchisi ana va pichoqligiga. Bundan tashqari 50 kilo kokainni yolg'iz uzoq olib keta olmaysan. Balki ular ikki kishidan ko'proq bo'lishgandir. Yo'q. Gilzalarga e'tibor bering. Ulardan biri ana bu joyda turgan. O'sha Tomni o'ldirgan. Ikkinchisi bu yo'ldan o'tgan. Va to'rtta politsiyachini otib tashlagan. Ha. Ularning ikkinchisi ashaddiy qotil. Bizni chuv tushirmoqchi bo'ldingmi, ablah? Nima? U yerda 30 kilo emas, balki 300 kilo tozasi bor ekan. U meniki emas edi. Unda kimniki edi? Nazarimda Taylorniki. U buyurtma qilgandi. Ammo biror narsa olgandirsiz, to'g'rimi? 50 kilo. Ajoyib-ku. Toshingni ter. Kelishuv shartlari. O'zgardi. Bizni shaxsan kokoni yoniga olib borasan. Biz uchga bo'lishni xohlamaymiz. Ozgina insof qilsangiz. Endi bir umr qochib yurishimizga to'g'ri keladi. Bu kokoga yoqmasligi aniq. Kokoda 50 kilo tozasi bo'ladi. Qani telefoningni berchi. Xo'sh. Nimadir bor. Raqami Manhattanniki. Barcha guruhlarga xabar ber. Shay turishsin. Detektiv Davis, Elanda Bellman, Manhattan bo'limidan. Tanishganimdan xursandman, Elanda. Siz uchun bir nimani aniqladik. Endi qo'limizda nimadir bo'lsa ham bor. Kuzov orqali albatta egasini aniqlaymiz. Qaniydi, tezroq bo'lsa. Omborda 300 kilo kokain bo'lgan.
Agar bundan xabardor bo'lishganda, boshqacha yo'l tutishardi. Faqat 2 kishi kelgan va ko'targanicha olishgan. Yo'q, unda emas. Ular 300 kilo bo'lishini kutishmagan. Shuningdek, politsiya kelishini ham kutishmagan. Yo ularni shunchaki omadi kelgan, yoki ularga tuzoq qo'yishgan. Bu juda katta fojia. Federallarga xalaqit bermasangiz yaxshi bo'lardi. O'zimiz surishtirib olib boryapmiz. Jinoyatchilarni aniqlayapmiz. Federallar aralashmasa yaxshi bo'lardi. Nima bizga shubha bilan qarayapsizmi? Nimaga endi? Axir sizlar pitsani ham sanchiqda yeysizlar-ku. U adolat qaror topishini istayapti. Bo'lmag'ir gap. Andre, Kuan, surishtiruvdagilar bilan nima bo'ldi? Har holda ular umid qilganidek emas. Bu jinoyatni sodir qilganlar sud oldida javob berishini istayman. Politsiyachilar bilan to'qnashuvda otib o'ldirilishini emas. Tushundingmi? Xuddi hozir otib o'ldirilganlar kabimi? O'zingiz kimsiz? Giyohvandlik bo'limidan. Ajoyib. Barchasi yaxshi bo'ladi. Axir mergan biz bilan-ku. Qani qaytarchi? Hozir nima deding, yigichi? Tortishuvni bas qilsangizchi, balki bu yerga advokatlarni ham chaqirarmiz, a? Ular hali ham Nyu-Yorkda. Agar 50 kilogram kokain o'g'irlasang, uni faqatgina Nyu-Yorkda tarqatishi mumkin. Ular kokainni boshqa shtatga olib ketishni rejalashtirishmagan. Ammo bu aniq emas. Ular buning uchun 7 nafar politsiyachini o'ldirishdi. Ular kokainni o'tkazib, g'oyib bo'lishmoqchi. Jinoyatchini qo'lga olish uchun ular kabi fikrlash lozim. Queensga bormagan bo'lardim. U yerda kimga o'tkazishadi? O'rta hol aholigami? Brooklynda ham qolishmaydi. Sababi bu yer jinoyat joyi. Qolaversa sizlar ham shu yerda. Yana qayerga borishlari mumkin? Mahsulot ko'p, talab esa chegaralangan. Hozircha to'g'ri fikrlayapsan. Balki Jersiyga. U yerda darhol fosh bo'lishadi. Xo'sh, boshqa qayerga? Shimolgami? Bu ahmoqlik bo'lardi. Kim ham 50 kilo yukka naqd to'lardi? Demak, faqat Manhattan qolyapti. Detektiv Davis. Biror narsa topildimi? Hozirgina xabar berishdi. Chinatown chorrahasida yonayotgan mashinani topishibdi. O'o, Chinatown. Mana bo'lmasa. Manhattangami? 911-ga qachon qo'ng'iroq qilishdi? 1.5 daqiqa avval. Ketdik. To'xtanglar, to'xtanglar. Qayoqqa? Hozircha ular juda to'g'ri harakat qilishmoqda. Xo'sh, kokain o'g'irlashdi, mashinani yoqib yuborishdi. Ikkinchi mashinani esa o'g'irlashdi. Chinatown'dan olib chiqadigan yo'llar ko'p emas va ular Pensilvaniyaga ketmayotganligi aniq. Bu yerda nima qilishni biz hal qilamiz. Ular orolda. Qanaqa orolda? Manhattanda. Ularni o'sha yerda qo'lga olish kerak. Aks holda qochib ketishadi. Buning birgina yo'li bor. Manhattanga eltuvchi barcha ko'priklarni yopish zarur. Hoziroq. Yanglishsak aybdor biz bo'lamiz. Albatta yanglishasiz-da. Federallar faqat o'z obro'sini o'ylashadi. Detektivlar, u sizlarni haqorat qilmoqchi emasdi. Agar rahbaringiz o'sha jinoyatchilarni ushlashini istasa, bu birdan bir yo'l. Xo'p, mayli. Menga quloq sol. Soat 5 gacha ularni qo'lga ol. Bu xami yoki yo'q. 5 gacha ularni qo'lga ol. G'ayratingizga tasanno, ammo aqlingiz yo'q. Sizga omad tilayman. Qo'ng'irog'ingizni kutaman, faqat kechikmanglar. Uddalay olasanmi? Manhattanga 21 ta ko'prik olib boradi. Barchasini yopishsin. Shaxsiy mashinalar to'xtatilsin. Yer osti yo'llar yopilsin. Manhattandan chiquvchi barcha poyezdlarni to'xtating. Metroni ham. Keyin esa bu orolni politsiyachilar bilan to'ldiramiz. Jinoyatchilar hech qayerga qochisha olmaydi.
Agar mashinadan qutulmoqchi bo'lsang, Manhattan eng ma'qul joy. Mana mashinaning izlari. Tez topishdi. Elanda xonim, mashina yongan hududdan Manhattanga kelgan barcha mashinalar haqida ma'lumot kerak. Chinatown'dan u tarafga yo'l olgan barcha mashinalarni tekshirib chiqdik. Hattoki Manhattanga kirganlarni ham tekshiryapmiz. Biror fikringiz bo'lsa ayting, bajaramiz. Birinchi ko'prikkacha kelganlarini aniqlash mumkinmi? Albatta mumkin. Unday bo'lsa 911 ga qo'ng'iroq bo'lgandan so'ng bu yoqqa kelgan barcha BMW'lar haqida ma'lumot bering. Yaxshi kuting. Chindan ham sen ular aytayotgandek merganmisan? Bu gap nimaga kerak bo'lib qoldi? Aytishlaricha keyingi 10 yil mobaynida ko'plab jinoyatchilarni otgan emishsan? Ular birinchi bo'lib otishgandi. Har doimmi? Aniqlik kiritishimga ruxsat bering. Hech qachon besabab otmaganman. O'ldirilgan politsiyachilarga ham sabab topish qiyin emas. Ammo bu kimsalar qotillar. Va men bir-birimizga suyanishimizga ishonch hosil qilishim kerak. Chunki uyda bolam kutyapti. Va uni onasiz uyg'onishini istamayman. Xavotir olma, menga ishonsang bo'ladi. Eshitaman. Tushundim. Qayerga ketyapmiz? Shimolga. Qoyil, gap yo'q. Doimiy mijozlar. Bugun vaziyat boshqacharoq. Bu Ray Jackson. Bunisi Michael. 30 kiloga buyurtma berilgandi. U yerda 300 kilo ekan. Omadimiz kelibdi, shunaqasi ham bo'ladi. Sen so'raganingdan ko'proq keltirdik. Aslo zarari yo'q. Biz politsiyachilarni o'ldirdik. Endi qochib yurishga majburmiz. Hech kim sizlarni ularni o'ldirishga majbur qilmadi-ku. Men dillerman, xolos. To'poncha esa sizni qo'lingizda. Mahsulotni topish sizning zimmangizda. Nima endi, bitta nol uchun tortishib o'tiramizmi? Bu biznes. Buyurtmaga qarab haq to'lanadi. Hamma narsa bo'lishi mumkin. Yoqmasa ana, katta ko'cha. Bir million. Pesodami? Ahmoqlarni o'ljaga tashlanishlarini xush ko'raman. Ammo buni narxini bilasizmi? 50 kilo kokain. Aralashmaganidan. Manhattandagi bozor narxi 32 ming. Bizga ortiqcha million berganingda ham senga 5 million qoladi. Bu borada ustasi farang. Politsiya, hech kim joyidan jilmasin. Politsiya, qo'lingni ko'tar, yerga yot, tez. Nima bo'libdi? Qo'yib yuboringlar uni. U hech narsa qilmadi. Ey, agar kimnidir o'ldirgan bo'lsang, darhol tan ol. Turing, bu yoqqa keling. Nima bo'libdi? Siznikimi? Yo'q, meniki emas. Mashina sizning nomingizda. Sobiq yigitimni kredit bilan muammolari bor edi. Meni nomimga rasmiylashtirgandi. Albatta. Doimgidek boshqa odamni kaltakladingiz. O'lmaydi, olib chiqinglar. Ketdik. Hey, sekinroq. Sekinroq. O'g'irling. Bas qiling, to'xtang. Hech qisi yo'q. Sobiq yigitingizni ismi nima edi? Triana Bush. Nima edi? Bugun tunda 7 nafar politsiyachi o'ldirilgan. Bunda bizni qo'limiz yo'q. Mana bu ikki nusxani qidiryapmiz. Ular qotillar. Ularni topish uchun vaqtimiz ziq. Shu bois yordam bering, iltimos. Men bilmaydigan nimanidir ayting va biz darhol ketamiz. Triananing qo'lidan odam o'ldirish kelmaydi.
Shunday deyapsiz, ammo u jinoyatchi, to'g'rimi? Shunchaki arzimagan o'g'ri. Qarzlarini to'lash uchun mayda o'g'lik qilishi mumkin. Shu bois ajrashganmisiz? Unga tupurdim. Xo'sh, uni kim tortib oldi? Panem klubidan bir ofitsiant qiz. Qolganini o'zim. Rahmat. O'tiring. Bir daqiqa. Triana Bush haqidagi barcha ma'lumotlarni yetkazing. Panem tungi klubidagi kuzatuv kameralarini nazoratga oling. U yerda jazmani ishlaydi. Tushunarli. Kelishdik deb o'ylayman. Albatta, faqat dum yergashtirmang. Og'irligi olib kelgan kokaindan qolishmaydi, chunki hammasi mayda pullar. E'tibor politsiyachilardan uzoqroq yuring. Bu pullardan kokain hidi keladi. Sizlarda esa kokain hidi keladigan pullardan xal talab. Ularni qanday yuvamiz? Uzoq bo'lmagan joyda tungi klub bor. Gap 7 ta 0 bor pul haqida ketyapti. Sen ularni qanday yuvasan? Agar 7 ta 0 li yoki undan ko'proq pullar haqida gap ketsa, bitta pokistonlik bor. Uni ismi Addi. Sizdan yordamini ayamaydi. Aytaylik, qanday qilib? Unga 300 ming berishingiz kerak bo'ladi. Evaziga esa yangi pasport hisob raqamiga ega bo'lasiz. Uni qayerdan topishni bilaman. Uni qancha qarzi bor? Bo'sh hammadan qarz. Shundaymi? Xo'sh, qancha? Bugun tonggacha 752 dollar qarz edi. Man ol. Bo'ldi, qarzingni to'ladim. Ketdik bu yerdan. U bundan xabar topmaydi. Meni ham boshqa ko'rmaysiz. Va'da beraman. Mayli. Balki bu Ray Jackson bo'lishi mumkin. Balki deysizmi? Doimo iblis niqobida yurgani uchunmi? Urush vaqtida kamdan kam oqtalilar bizga yordam berishgan. Tushunarli. Demak, u faxriylardan. Bir umr jang qilgan. O'smirlik chog'ida Michael do'sti Billning tarafini olib, katta yoshli erkak bilan mushlashgandi. Bu hodisa armiyaga ketgunicha bo'lgandi. Xo'p. Tushunarli. Ha, ular doimo har yerda birga yurishardi. Mashinada uni yonidagi o'sha edimi? Yo'q. Bill Afg'onistonda minaga uchrab halok bo'lgan. Mashinadagi ikkinchi odam uning ukasi. Endi u doim u bilan birga. Lekin juda yaxshi bola edi. Boshqa joyda tug'ilganida barchasi boshqacha bo'larmidi. Ammo akasining o'limidan so'ng Michael armiyaga yozildi. Aytishlaricha, u yerda serjant bilan janjallashib qolganmish. Xo'p. Rahmat. Kelinglar. Barchani oyoqqa turg'azibsiz. Qaltalarni bu yoqqa qo'ying.
sanamaysanmi? Meni aldash hammani ham qo'ldan kelavermaydi. Seyfni yopishni xayolingga ham keltirma. Nimalar qilyapsan? Unga ishonmayman. Hujjatlarni olamiz, bu yerdan ketamiz. Bu yerda milliondan ortiq. Har kuni unga shuncha pul keladi deb o'ylaysanmi? Bu oddiy ish emas. Unga pullarni berdik deylik. O'sh keyincha qaytaradi deb o'ylaysanmi? Yoki karta sovg'a qiladimi? Barchasi shuncha oddiymi? Ishni chigallashtirma, iltimos. Bu g'oyib bo'lishimiz uchun birdan bir imkoniyat. Barchasi yaramas triyanani deb bo'ldi. Hammasiga sen aybdorsan. Yaxshi ishga ketmadik. Quloq sol, barchasi chalkashib ketdi. Biz bilan birinchi bo'lish shunday bo'lyapti, ammo boshqa yo'lni ko'rmayapman. Ular orolni yopib qo'yishdi. Shahar bo'ylab naqd pullarni ko'tarib yura olmaymiz. U pullarni hisob raqamiga o'tkazadi. Keyin qanday yetishni o'ylab ko'ramiz. Rey, bo'ldi, kerak emas. Iltimos. Kerak emas. Bizni chuv tushursang, seni qabrda chiritaman, tushundingmi? Nimadir ichishim kerak. Hozir olib kelaman. O'xshashlik bor. Biz uni topdik. Hozir u panemda. Triyanani topishibdi. Hozir u panemda ekan. Atrofdagi bo'linmalar, bizning Triyana bo'sh panemda. Atrofni qurshab oling. Borgunimcha hech kimni kiritmang. Tushunarlimi? Jonim, menga quloq sol. Men haligi nima desam ekan? Politsiya, taslim bo'l. Nimalar bo'lyapti? Daf bo'linglar, bu yerdan ketinglar. Ketinglar deyapman. Shu yerda ishlayman. Bu yerdan yo'qol. Tezroq chiqinglar, qimirlanglar. Yo'ldan qoch, qoch. Qayerda san Andre? Go'shagini ko'tarsang-chi. Jin ursin. Bu qanday sodir bo'ldi? Hoy. Kutib turinglar deb buyurgandim-ku. U buyruqqa bo'ysunmadi. Buyruqqa bo'ysunmadi? Qochib ketay dedi ablah. Ahmoqmisan? Axir u hech kimni o'ldirgani yo'q, ammo o'ldirganlarga olib borardi. Biz ogohlantirdik. U esa to'pponcha chiqardi. Biz o'q uzdik. Bor shu, bittaga kamaydi. Yaramas politsiyachi. Oddiy politsiyachi emasman, federalman. Nima qilmoqchiligini bilmadim-u. Kelli, bas qil. Bas qilmasam-chi. Nima? Nima? Ketdik bu yerdan, jin ursin. Bu yerda to'pponcha bor deding. Qani u? Bor yo'g'i revolvermi? Qolgan ikkitasida ovoz pasaytirgich o'rnatilgan avtomat bor edi. Unda esa bor yo'g'i arzimagan to'pponcha. Semiz politsiyachining oyog'idagi g'ilofda edimi? Nimanidir aniqladingmi? Yo'q, qiz o'zini bilmaydigan holda. Boshqalarchi, ahvoli yaxshimi? Tashvishlanma, o'lishmaydi. Bu yerda nimalar bo'lyapti o'zi? Tavba. Xuddi shuni aniqlamoqchiman. Kredit kartochkasi shu hisob raqamiga ulangan. Parolni aytaman. 326 ming bu kam. Qolgani naqd holatda. Endi sen Christopher Jamessan. Sen esa endi William Simpsonsan.
Miami'ye alohida yetib boringlar. U yerda Swift ismli odam bor. U Barnum yo'lishini 27 ko'chasida yashaydi. Parol unda bo'ladi. Unga uchrashasiz. Pulni ma'lum qismini naqd olasiz. Eshiyotida sport sumkasi va yo'l xaltasi bor. Har biriga 15 mingdan solingan. Bu nimasi bo'ldi? Nima bo'lishi mumkin deb o'ylaysan? Kamligingizni bilmadim, ammo eshikni o'z hisobingizdan ta'mirlaysiz. Politsiya, eshikni oching. Qaysi bo'linmadan? Chunki allaqanday boshqa bunday o'z boshimchalik qilmang. Hammasi joydami? Kapitan, bu mening yumushim. Yordam bermoqchi edik. Uni sen boshqaryapsan. Buni ularga ayting. Xavotir olma. Ular javob berishadi. Darvoqe, shifoxonadan telefon qilishdi. Montgomery vafot etdi. Yordam kuchlari yuboring. 13-5 uy, 13-chi avenyu. Politsiyachi jarohatlandi. Ular qurollanishgan. O'ta xatarli. Qanday qilib ularni bunchalik tez topishdi ekan? Xudoyim, ularni deb hech narsani ko'ra olmayapman. Minglanat. Ont ichaman, seni olib chiqamiz. Kuningiz bitti, yaramaslar. Bitti. Jinurlar. 8-5. Nima? Fleshkalarni ol. Fleshkalarni. Qo'shkinchi. Ola bor. Ha? Miami'ga yetgas. O'sha yerda ochishadi. Metal teshuvchi patrullar keltiring. Ketmasak bo'lmaydi. Barcha bo'linmalar diqqatiga. Gumondorlar. Ularni ko'ryapman. Qutulib bo'pti. Ajralishimiz kerak. Birga bo'lsak darhol payqashadi. Yo'q. Hech qachon yo'l boshla. Boshlar pastga, nigohlar yuqoriga. Miami'da ko'rishamiz.
Yo'qol. Voy, politsiyachi. Qana. Ot qol. Qana. Ot. Reyni öldürüştü mü? Ümit kılaman. Michael. Öldü mü? Ha. Yakınlaşma. At Andre, at. Beni oylama, at. Omadımız çöptü. Şunday mı? O'lgan politsiyachilarga taqqoslaganda shunday. Boshqa murdalarni gapirmay ham qo'ya qolay. O'yin qilishga urinma. Tanla, Michael. Men ismim bilan atay ko'rma. O'tsang-chi axir. Yaqinlashma dedim, ablaq. O'ylashimcha hali barchasi boy berilgani yo'q. Michael, hayotingni o'zing qiyinlashtirma. Rey kabilarga imkon bermayman. Ammo sen Rey haqida nima ham bilarding? U ham xuddi mendek edi. Rey akang temir tobutda kelgach uning izidan ketishni tanladi. Ammo sen buyruqqa bo'ysunmaganing uchun xizmatdan haydalgansan. Tushunib turibman. Bizlardan birimiz qotilmiz, Michael. Ammo sen o'ylaymanki, besabab kimnidir o'ldirishni xohlamaysan. Sen buni qayerdan bilasan? Aks holda uni allaqachon otib tashlagan bo'larding. Ot! Michael gaplashmoqchi. Senchi jinur. Qulog'im senda. Gaplashamiz. Qani? Gaplashsangiz, boshimdagi mana bu to'pponcha siz gaplashing. Xotirjamlikni yo'qotmang. Jinursin, men xotirjamman. Bir daqiqa sabr qil. Barcha sanlar qanday chalkashib ketdi? Anu pokistonlik politsiyachilar kelishini bilgan. Himoya tizimini uzib qo'ydimi? Yo'q. U bu hodisadan oldin soatiga qaradi. Oldingi to'rtasi shunchaki kelishdi. Xato taqillatishdi ham. Ammo ular unga o'q uzishdi. O'zlari ruhlariga. Xudo haqqi, uni eshitishni bas qil. Jonga tegdi. 300 kilo kokain. Tozasi qayerdan chiqdi? U yerda aniq nimadir bor. Bu ishga yo politsiya aralashgan yoki boshqa kuchlar. Politsiyachilar birdan g'imirlab qolishdi. Hech qanday savollarsiz. Xuddi hammasini oldindan bilgandek, go'yo ularga xabar yetkazishgandek. Ketish oldidan pokistonlik menga
allaqanday fleshkalarni berdi. Men sizlardan hech nimani yashirmayapman. Nima berdi? Fleshka deyapman u. Jin ursin. Ularda nima bor? Meni buni bilmayman. Qo'y, yubor, yaramas. Frenki Basker yetar. Michael, miyamni qotirma. Kim kimnikini qotiryapti? Agar seni qotil deb o'ylaganimda, shu zahoti yoq otib tashlagan bo'lardim. Bilgan narsalaringga tupurgan bo'lardim. Shunday ekan, qurolingni tashla. Fleshkada nima borligini ko'ramiz. Yo'q. Bunday qila olmayman. Ishon menga. Hech kimga ishonmayman. Boshqa chorang yo'q. Hatto orol ochilgan taqdirda ham uzoqqa bora olmaysan. Yaxshisi menga yordam ber. Qochib keta olaman va bir umr qochib yashaysan. Yoki odamga o'xshab yashashing mumkin. Agar taslim bo'lsang. Yo'q, Michael. Yo'q. Ahvoling yaxshimi? Nega bunday qilding? Davisman, hodisa joyi atrofidagi 7 ta kvartalni yoping. Michael Turkiyoni ko'rdim. 20 soniya oldin shu yerdan o'tdi. Unda o'ta muhim ma'lumot bor. So'zsiz triklayin ushlansin. Qaytaraman, triklayin ushlansin. Kvartalni yoping. Kel, ko'rib qo'yaman. Ahvolim joyida. Yuzingdan ko'rinib turibdi. Fleshkadagi ma'lumotlar qiziqtiryapti. Jim. Ovoz chiqarmasang bas, tushundingmi? Ha? Xo'sh. Bu boshqa gap. Parolni ayt. 8 Clayt 1 8 harflar bilan. Bir esa yo'q. Qo'shib yozamanmi? Ko'zingni yum. Seni jasur deyishgandi. Politsiyachilar qotilini kiprik qoqmasdan otib tashlaydigan.
Menga shunchaki haqiqat kerak. Sen politsiyachining qotiliga ishonding. Ahvoling yaxshimi? Mayli. Ashadiy qotilni o'ldiribsan. Ro'yxatimdagi murdalar yana bittaga ko'paydi. Dunyo siz biroz yaxshilandi. Uning qilmishlarini o'qidingmi? Bu shartmidi? Seni tanlab adashmaganimni bilardim. Bunday bo'lishini o'zim ham kutmagandim. Topish va o'ldirish aslo qiyinchilik tug'dirmadi. Barchasi risoladagidek. Yana birinchi urinishda. Soat 4:30 daqiqa o'tdi. Yarim soatdan kam vaqting qoldi. Keyin orolni ochaman. Tutolmasang, ertaga boshimizga mag'zava ag'dariladi. Xavotir olma, 7 kvartal o'rab olingan. Ular hech qayerga keta olmaydi. Sakkiz besh. Sakkiz besh. Bo'limlar raqamlari. Har bir politsiyachining raqami. Yordam bering! Yordam beringlar! Qo'riqchilar rahbari bilan gaplashsak bo'ladimi? Kechirasiz, bir daqiqa. Eshitaman? Nima? Janob, u yoqqa mumkin emas. Bo'ldi, qo'ldan chiqardik. U bizga tiriklaying kerak. O'n uchinchi ko'cha, u yerni nazoratga oling. Tez. Janob, to'xtang. Qo'lingizni ko'taring. Tezroq yo'llarni yoping. Otma. Thank you.
Politsiya, to'xta. Qurshab olingansiz. To'xtang. Yo'q, otmanglar. Politsiya, qimirlamang, hech kim qimirlamasin. Chetga, chetga, yo'lni bo'shating. Xotirjam bo'linglar. Nyu-York politsiyasi. Qimirlamang. Qimirlamang. Orqaga, orqaga. Orqaga dedim. Orqa vagonga o'ting, tez. Bo'ling. Qurolni tashla. Sen o'q uzishdan oldin gapiradigan yagona politsiyachi ekansan. Sen bizdan 8tasini o'ldirding. Shaxsan men otganim yo'q. Buni kimga ahamiyati bor? Senga. Meni ularga o'xshamasligimni qayerdan bilasan? Aks qoldi, meni allaqachon o'ldirgan bo'larding. Fleshkalar qayerda? Ular ishonchli joyda. Mayli. Ularni joyini ayt. Senga yordam beraman. Yo'q, fleshka kerak bo'lsa, meni qo'yib yubor. Men bilan chiqmasang, boshqalar seni olib chiqishadi. Michael, birdan bir chorang. Menga haqiqatni aytish. Boshqa chorang yo'q. Politsiyachiga yolvoraymi? Keyin butun umrim qamoqda o'tsinmi? Hozir qochish yaxshiroq deb tuyulyapti. Nima? Hayotingda oxirgi ko'rgan narsang meni yuzim bo'lishini xohlayapsanmi? O'sha fleshkalarda nima borligini bilmasam-chi? Fleshkalarni o'zim topaman. Va barchasini o'zim aniqlayman. Isbotlay olasanmi? Faqat o'zim uchun isbotlasam yetarli. Bo'la qol, Michael. Bo'la qol. Xuddi shunday. Yaxshi. Otmanglar! Otmanglar dedim! Otmanglar!
Qanaqasiga? Qanaqasiga deyapman? U taslim bo'lganda axir. U seni otmoqchi edi. Yo'q, to'ponchasini berayotganini ko'rmadingmi? Nahotki ko'rmading. U otmoqchi bo'lyapti deb o'yladim. Ularni yashirib qo'y. O'ldimi? Bu yerda nima qilyapsan? Odam tanlashda adashmabmiz. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Tabriklayman. Salomat bo'l. Rahmat. Oy. Nima deysan? Telefonim o'chib qolibdi. Shunaqa de. O'zingnikini berib tur. Ha, albatta. Tezda qaytarib beraman. Barakalli ishxabar. Barakalla Burns. Rahmat. Darvoqa qo'ling tuzukmi? Ovozli xabar. Tun og'ir bo'ldi. Damini ol. Sen ham. Qizingni yoniga bor. Thank you.
yaxshi. Menga qara. Xotirjam bo'l. Bir kirib o't. Yaxshimi? Tushunaman. Nimadir o'ylab topamiz. Bo'pti. Mehmonim bor ekan, go'shakni qo'yibman. Barchasini stolga qo'y. Qo'ng'iroq qilgan kim? Xotinim. U Parijda. Yaqindagina ketdi. Oilaviy hayotda bo'lib turadi. Bu yerda ba'zi narsalarni aniqladim. Seni hamkoring. Maya Stoos. Axir u seni hisobching hamku, shundaymi? 8-5, bu shahar bo'ylab politsiya mashinalarida giyohvand moddalar tarqatadigan guruhni raqami. Kecha chin ma'noda omad kulib boqmadi. Seni xodimlaring kokain uchun borganida raqobatchilar paydo bo'ldi, shundaymi? Jinoyatchilarni yo'q qilishni bunchalik xohlaganingni sababi mana shu. Ular sen aloqa qiladigan tashkilot mahsulotini topshirish va pulni yuvishga harakat qilishdi. Va sen jon jahding bilan barcha dalillarni yo'q qilding. Farosatingga gap yo'q. Bu borada nolimayman. Kecha tunda ko'plab politsiyachilar halok bo'ldi. Barchasiga sen aybdorsan. Faqat sen. Ma'lumot uchun aytib qo'ymoqchiman. Bularning barchasi yaxshi yashash uchun emas. Kamchilik uchun ham emas. Men uchun, yigitlarim uchun ham emas. Bu hayot o'zi shunday. 8-5'te ish boshlagan ilk oyda ikki nafar yigitimdan ayrildim. Birinchisi ko'prikdan katta tezlikda ketayotib avtohalokatga uchradi. Ikkinchisi ham avtohalokatda vafot etdi. Bilasanmi? Barcha xodimlar arzimagan chaqi uchun hayotini xatarga qo'yishardi. Mablag' ijarachilar ijara haqining 2 barobar ko'tarishganda boshpanalardan ajrashardi. Guruhdagi ajralishlar 75%ga chiqqandi. Bu oilalar parokanda bo'lmasligi uchun edi. Bolalar och qolmasligi uchun. Vatirbandlikda soatlab turmasliklari uchun. Chekka hududda arzon ijarada turmasliklari uchun. Ularni sevmaydigan, ammo ular hayoti evaziga himoya qiladigan shahar hududida yashamasliklari uchun edi. Xudoning bergan kuni barchasi shular uchun. Baxtni pulga sotib ololmaysan deyishadi. Aslida bunday deganlarni barchasi aldashadi. 8-5 buning isboti. Frenki Bjorns buning isboti. Bularni barchasini senga quloq solishim uchun aytyapsanmi? Yo, shunchaki bilib qo'y deyapman. Uni ham yo'qotadigan narsasi bor. Uchta yaramas otamni o'ldirgan. Ikkitasini o'zi bilan olib ketishga ulgurgan. Ammo uchinchisi otamni shu qadar do'pposlaganki, yuzidagi har bir suyagini sindirgan. Shu bois yopiq tobutda dafn qilishgan. U sudda buni qanday qilganini eslay olmasligini aytdi. U shunchalik o'zini yo'qotib qo'ygan. Giyohvand moddadan shu qadar mast bo'lganki, hech narsani eslolmagan. Giyohvand moddalar doim bo'lgan
Va har doim bo'ladi. Va har doim uni deb qurbonlar beriladi. Bu qon. U bilan nishonimizni bulg'amasligimiz kerak. Flashkaning qayerdan kelganini isbotlay olaman deb o'ylayapsanmi? Unutma, hech kim menga qarshi chiqmaydi. Unutma, agar shu yo'ldan ketsang, Andre, yolg'iz borishingga to'g'ri keladi. Va bir umr shunday yashashga majbur bo'lasan. Buni bilaman. Balki shunchaki orqa o'girarsan. Yaxshisi iblis bilan shunchaki yuzma-yuz turaman. Qayerdasan? Nima qilmoqchisan? Qanday? Qattiq og'riyotgandir. Olmayman. Agar taslim bo'lsang, o'lmaysan. Senda hali ham imkon bor. Olishi mumkin. Kerak emas. U o'ldi. Barchasi tugadi. Qurolingni tushir.
Sen tomonga o'girilaman. Yo'q. O'girilyapman. Fleshkalar menda. Nusxa ko'chirganman. Barchasi kerakli joyda. Bjorns, qutula olmaysan. Va 8-5 dagi barcha sotqin politsiyachilar ham. Hammasi tugadi. Tepkini bossang, umrbod qamoqda o'tirasan. Qizing onasiz o'sadi. Nishonni ham